Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga barralardan ham chiqarib Azbek degan akalarimiz uchun. 12 bosh barra qo'zlarimiz degan akalar. Soni ham 12 bosh toza hisori, originallaridan. Bir joyga olaman degan akalarimiz uchun narxlari ham 2 million tepasida bo'ladi. 9 tasi sovliq, 3 tasi qo'chqor akalar. Telefon qilaverasizlar, bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi? Omma hammasini bir kishi olsa yutishadi. Xudo xohlasa jigarmash hammasini bir joyga tortib qo'ying. Xudo xohlasa 2 million pastida bo'ladi narxi ham. Bir joyga tortib qo'ying, xudo xohlasa narx qulay. Kommentariyaga otangga rahmat deb turasizlar. Bir joyga tortib qo'ysangiz xudo xohlasa qo'ylar hammasini sifatlari ham zo'r, shu hisori qo'zilaridan. Shoshilamiz akalar, bundaqa narx bo'lmagan. Xudo xohlasa telefon qilasizlar, ishlarni bitirib beramiz. Soni ham 12 bosh bir kishiga bundaqa dumbalik variantlaridan ko'p ichida. Shoshilamiz akalar. 1 million 800 ming so'mdan 12 tani bir joyga tortaman Azbek degan akalarimiz shu jigar bir joyga olib qo'ying, xudo xohlasa yutasiz. 3 tasi qo'chqor, 9 bosh sovliq. Shoshiling tamom. 1 million 800 ming so'mdan 12 boshini bo'lsa olib borib beramiz. Shoshilamiz akalar. Bunaqa narx bo'lmagan. Xudo xohlasa ketdik keyingi partiyaga. Xudo xohlasa 1 million 800 ming so'mdan hech kim berolmaydi. Chechadan foyda qilsang yetadi bizga ham. 1 million 800 ming so'mdan 12 boshini olaman degan akalarimiz uchun shoshilamiz akalar. Telefon qilaverasizlar, ketdik keyingi partiyaga. Hurmatli obunachilar, oxirgi partiyamizga boshida aytib ketamiz. Bu oq tumshug'i prosta tishi 6 ta. U telefon qilsalaring tishini ochib, bo'yini o'lchab video qilib beraman. Qo'yni qaranglar. Bu qo'ymi, molmi degan akalarimiz uchun bu qo'y akalar, qo'ydi. O'ta gigantidan ona bolani. Haqiqatdan original hisorisidan ham chiqar Azbek degan akalarimiz uchun. Akalar xudo xohlasa onasini tishi 6 ta, bolasi ham sovliq, onasiga o'xshagan ko'paysin. Akalar, buni narxi 4,5 million so'mga beriladi. Shoshiling tamom. 4,5 million so'm bo'lsa olib borib beramiz. Ona bolani zo'ridan so'ragan akalarimiz uchun qo'ydi qaranglar akalar. Dumbalari ham o'ta udor mana. O'ta udor, simjun. O'sha asl elita hisori variantidan so'ragan akalarimiz uchun shoshiling tamom. 4,5 million so'm ishqibozi bo'lsa beriladi. Ketdik keyingi partiyaga.